Muslimov qo'l ostida mashg'ulot olib Официальное boradi. Представление бойцов. Demak, Introducing first, fighting out of the blue corner, Ko'k burchak. He's 27 years old. He stands 158 centimeters tall. Official weight 59 kilos. Representing Rojo Extrema Team do Brasil. Here is Nido Cachao Machada. Hamyurtimizning yoshi 31 da, bo'yi 165 santimetr, vazni 59 kilo. Он мастер спорта по кикбоксингу, мастер спорта по рукопашному бою, трехкратный чемпион мира по пенчак силак, представляющий, representing TK MMA O'zbekiston, Afsonalar vodiysi, Namangan! Iron Man Furqatbek Yoqubov! Referee for this fight, Axel von Kimmery, Belgiya. Namangan viloyati deganda beixtiyor MMA sport olamida Ayubxon Kamalovni yodga olamiz albatta. O'zbek MMAsining bayroqdorlaridan biri sanaladi. Demak, birinchi raund boshlandi, do'stlar. Demak, birinchi raundga start berildi. Eng mana shu kartdagi eng yengil jangchilar super yengil vaznda jang qilishadi. Ha, albatta. Eng Shohruh uzoqdan kelgan mehmon desak ham bo'ladi, braziliyalik. Joze Aldoni yodga solib yuborar ekan, o'xshab ketar ekan. O'zi ushbu kartda Ramazon Temirov bilan Joze Aldo kurashishi kerak ham deyishdi-ku. Lekin o'xshamay qolibdi kelishuvlar. Hozircha qo'rqituv o'yini ketyapti desak, menimcha, to'g'riroq bo'ladi. Ha, albatta, Furqatbek Yoqubovning kuchli jihati bu стойка. Yaxshi, oldingi qo'l aniq. Kickboxing bo'yicha O'zbekiston chempionligini ham qo'lga kiritgan. Demak, raqibda ham kuchli tomoni bu стойка ekan, chunki uning g'alabalarining ichida 9 tasi nokaut, 9 tasi hakamlar qarorigacha va hech qachon submission qilmagan raqiblarini. Demak, Braziliya jiu-jitsusi Bu yerda ishlamaydi, menimcha. u qadar yuqori emas ekan. Agar braziliyalik jangchi birorta submission bilan yutmagan bo'lsa, demak, uning bazasi haqiqatdan стойка. To'g'ri. Low kick. Ehtiyot bo'lish kerak baribir. Furqatbek Yoqubov UFCga yaqin kelgan jangchi hisoblanadi. Albatta. The Ultimate Fighter, ya'ni TUF shousidan qatnashib, afsuski, omad kelmagan o'shanda. Adashmasam, Idris Alibiyga yutqazib Albatta, qo'ygandi. Alibi Idris bilan jangda omad kelmagan. Hozirda стойка da jang Yaxshi davom round etyapti. Yaxshi. kick. Oh, o'tkaza oldi. Navbatdagisi. O'ziga kelib oldi raqib. Tanaga juda kuchli zarba yo'llay oldi. Braziliyalik jangchi ham. Qarang, qo'llar pastda. O'zining texnikasiga ishonmadi u. Bu, menimcha, capoeira uslubi bo'lsa Ha, kerak. Capoeira. Braziliya milliy sport turiga kiradi capoeira ham. Yaxshi, oldingi qo'lda faol ikkilik zarbasi. Yakubov. O'ng qo'l zarbasi. Ha, o'ng qo'l o'tkaza oldi. Yon tomondan yo'llangan zarba, yana bir jeb, aniq Yakubov. Navbatdagi round kick. Mana bu yerda ortidan yurib uryapti. Ehtiyot bo'lish kerak, yaqin. Bu seriyalarni ijro etdi. Machado Nascimento. Yaqin bo'lgan holatda ko'p zarba berib yubordi. Mana bu yerda qo'llarini biroz yopiq harakat qilsa yaxshi bo'lardi Nascimento. Yaxshi tuta oldi oldingi qo'l bilan Yakubov. Oh, mana javob. Overhand o'tmadi. Furqatbek Yoqubovning o'ng ko'zi biroz qizargan. Nasimentoda esa hammasi joyida hozir. Low kick. Yaxshi low kick. Nokautlardan ehtiyot bo'lish kerak Furqatbek, chunki unda 3 ta mag'lubiyat bor. Texnik nokautlardan. Tuta oldi, tuta oldi. Yoqubov hujumni davom ettirmoqda. Tizza zarbasi. Chap berib qo'ygan qarang. Qocha oldi. High kick. Oh, orqasidan qo'shib bordi o'ng qo'ldan. Navbatdagi aylanma zarba. Javob qaytarishga harakat qilyapti vaqtida Machado. Oh, mana oldin qo'l o'tdi va javobini ham oldi. Jab zarbalar bilan oldinga boryapti Furqatbek. Oh, high kick. Yana oldingi qo'l aniq. Yoqubov. Tanaga zarba Machado. Yaqin masofadagi qarama-qarshilik va birinchi ham iqtidorlar ko'p. Ramazon Temirov, Sanjar Zakirov, Avazbek Xolmirzayev. Sanjar Zakirov biroz yuqoriroq emasmidi? Shu vazni. Kamronbek Ortiqov, Xolmurod Nurmatov. Juda ham, ha, juda ham iqtidorlar yetarli albatta. Va Sanjar Zakirov One FC chempionligiga da'vogar. Avazbek Xolmirzayev ham. Xolmurod Nurmatov SA ligasida harakat qilyapti. Xullas, endi Ramazon UFCda bilasizlar. Tana qismiga zarba. Anvar Abdullayev Octagon ligasi chempioni. Bizda ikkinchi raund boshlandi do'stlar. Ha, eslatib o'tamiz. Furqatbek Yoqubov hamda Machado Nascimento 59 kilogramm vazn toifasida oh, o'tkazib yubordi. Middle kick, Aylanma zarba. Round kick. Borgan sari qizyapti jang. Ha, jang sur'ati oshib boryapti. Oh, yaxshi tutib oldi. Kapasi chiqib ketmadimi? Yo'q, menimcha. Ajoyib. Jang parterga ko'chdi, ketma-ket zarbalar. Oyoqqa tura oladimi Machado? Hozircha yo'q. Ah, davom etyapti Yoqubov. Lekin turib olishga ham harakat qilyapti Machado. Yana bir tizza zarbasi ko'ramizmi? Yo'q, mana bunda. Qanday ajoyib zarba. Davom etadi bosim. Referi aralashadi, menimcha aralashadi. Ha do'stlar, ha do'stlar. Furqatbek Yoqubov texnik nokaut ajoyib g'alaba.